Ey bola, nimaga qaytib kelding? Voy. Sani kim buyoqqa yubordi? Dada, nimaga qaytib kelding deysizmi? Sog'indim sizlarni. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Voy. Assalomu alaykum. Yaxshimisan? Yaxshi keldingizmi? Keling, yaxshimisiz? Keling, o'tiring. Ko'rdingmi? Akang keldi. Koreyada joydan qaytib keldi. Dada, bitta. Tinchlik, xotirjam. Bu uylarni ham chiroyli qilib yuboribsizlar. Bu rasmda ja bunchalik deb o'ylamagandim. Ha? Aka, o'zing ham katta bo'lib ketibsanmi? Necha kunga keldingiz endi? Necha kun kelganim nima qilasan, holimni so'rasang-chi, ukajonim. Iya. Koreyaga ketgan paytingiz maktabda o'qib yurardim, adashim.